Eksi ikisi otuladı. Bugün aytadı. Yeli 2013 yıl işlep çıkarılgan. 60 milyon sum aytılyapti. Bir 6 motor gidravlikası bor. Metan o'rnatilgan. Kansaneri yok. Suyagi butun. Petnolari bor ekan buni ham bitta ikkita. Balonlari, GoPro balon qo'yilgan, yangi balon. Yasir, pas kelaman. Yasir. Hozir ham savdosi bo'lib turibdi, endi so'rashyapti. Allah, childim yo'q bilmayman. Olmuş aytilishi faqat naqd variant yo'q. Salonu prostoy biniyor. Lasetti bar ornatılıyor. Lasetti bar ornatılırken Hogancoyla Arradnoy Mecigar Pultu var. 122.000 kilometre parabek yürgen. Kayardı keke bu? Kızırık. Kızırık dike. Davetini sen kısa böyledi. Dokumentlerde mama yok. Fakat naks otuladı var. Yok. 91'lik 971 0154. Surağım getirdim oğlaslar. Nexi 2 sotiladi. Mokra asfalt rang. 60 milyon aytilyapti. Yili 2015 yıl işlep çıkarılgan. 1.6 motor gidravlikası bor. Akkumulator yangi. Metan o'rnatilgan. Jag'lari zo'r turibdi. Suyagi butun. İkide joyda betnosi bor ekan. Saka diske koyulgan. Balonlar yan bars balon koyulgan. Salonu prostoy, çikolata kılmaya rezinleri var. Lasetti bar koyulgan mali bir uçak. O gün joyu radnoy. Mecigar pul turdan atılgan eken. Karabeyginim kuramız. Audio sistemasi ham radnoy turibdi. 223 000 kilometr yurgan probegi. Savdo bo'ldimi? Ha, savdo bo'lgan yo'q. Denovdan telefon nomerda. Kimga telefon qiladi? 91'lik 971 0154. Telefon bu gavlaşasılar fakat naqdga sotiladi, variant berilmar ekan. Nexia 2 sotiladi, rangi oq. Yili 2009 yil ishlab chiqarilgan. Sonus Trambler motor, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, kondisioner yo'q. 62 million aytilyapti, suyagi butun. Bitta joyiga ham petnosi bor ekan. Bugün joylari zo'r turibdi. Balonni Gentro balon qo'yilgan, holati yangi. Endi yaxshi holatda, joy yangi emas, yaxshi holatda balonlar. Salafan kidir qo'yibdi. O'zini chiqoli. Saloni super. Rezinlar qo'yilgan. Lasetti bar o'rnatilgan, mali bu richak. Rul, Spark. Mali bu rul, mali bu rul ekan.
Audio sistemi mana. Music Airpult o'rnatilgan. Probegini ham ko'ramiz. 286 000 km yurgan probegi. Aka buni savdosi bo'ldimi? 58 ga berman biz. Hozir ajdani yozib. Ha. Ha, variantga so'ralgan. Nima variantga bermaysizmi? Yo'q. Faqat naqdni. Va naqdga berlar. Qayerdiki o'shi? Oltinsoydiki. Dokumentlar qanday? Davernis ham qilib berasizmi? Beramiz. Davernis kim bo'ladi? Telefon nomeringizni ayting. 99. 99lik. 407. 407. 74 71. 74 71. Telefon qilasizlar, faqat naqdga sotiladi. Variantga 58 ga berilmayapti. Nexia 2 sotiladi, rangi oq, narxi 50 million so'm aytilyapti. Yili 2009-yil ishlab chiqarilgan, motor 1.6 motor, Donus gidravlikasi bor, akkumulyatori ham yangi ekan. Metan o'rnatilgan, konditsioner yo'q. Joyida ular. Suyagi butun, katta kraskasi yo'q ekan. Petnochasi bor bir ikkita. Holati yaxshi mashinani. Balonlari ham yangi qo'yilgan ekan. 14lik balon, Gentro balon qo'yilgan. Tashqaridan ko'rinishi cho'tki turibdi. Yustalik metan o'rnatilgan, temir metan. Bagajni ochib, salon chiqol taqilgan, Lacetti bar o'rnatilgan. Audio sistema, magnetofon bosh qo'yilgan ekan. Probegi necha ekan? Spark rul qo'yilgan. Qancha? 336 000 km yurgan probegi. Spark rul qo'yilgan, saloni super. Endi orqa bagajni ham ko'ramiz. Temir metan, zapaskasi joyida. Yaxshi turibdi. Qayerdiki? Yo, qayerdan dokument bitadi? Denovdan. Faqat afarmlini qilish kerak. Umuman muammo yo'q. Muammo yo'q. Vaqtsiz. Xo'p, 45 berilmadi. Yo'q. 45 ga berilmadi. Faqat naqdda variant bo'lmaydi. Yo'q, variant bo'lmaydi. Naqd bo'lsa, yana ham kelishaveradi. Bo'ldi. Naqdga yana ham kelishtirib beradi. Telefon nomerini ayting. 97lik. 97lik. 533. 1004. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 1999-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, 35 million so'm aytilyapti. Motori Sonus Trambler, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q, metan o'rnatilgan, suyagi butun. Petnolari bor, lekin 30% kraskasi bor. Aytilishi 35 million so'm. Balonlar yangi qo'yilgan, Altair balon qo'yilgan. Magnetofonni o'chirib yuborasizmi? Tashqaridan ko'rinishi mana shunday. Saloni super, parda qo'yilgan, chiqol taqilgan. Rezinlari bor. Lacetti bar qo'yilgan. Malibu richak qo'yilgan, audio sistema almashtirilgan. Qolgan joyi radnoy turibdi. Probegi necha aka? Probegi 5 kurukdan o'tganmi? O'tgan 5 kurukdan. Chiqaraman.
Ko'rinmaydigan bo'lsa. Lasetti bar qo'yilgan, lekin salon yaxshi turibdi. Savdosi bo'ldimi uni? Savdosi 300 bo'lyapti. 300 ga bermadingiz? Ha, bermadim. Variant ham bo'ladimi? Naq 40. Faqat 300 variant so'ram naqdigan. 300 naq so'radi, sotgan dedi. Ha, naqdga 300 ga berilmagan. Gaplashasizlar. Qayerdiki? Uzun tumanida. Telefon nomeringiz ayting. 99 lik 916 7744. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 2007-yil ishlab chiqarilgan. Rangi oq. Hop, 55 million so'm aytilyapti. Donus motor, kondisioner gidravlikasi bor, super kondisioner avtomobil. Metan o'rnatilgan, suyagi butun. Akkumulyator ham yangi ekan. Kichkina petnochasi bor ekan bo'ldi. Katta kreska yo'q, suyagi butun mashina. Aytilishi 55 million so'm, balonlari ham yangi qo'yilgan, charm qobalon. Bagajdan ko'ramiz. Temir metan zapaskasi bor. Silliqqina zapaska ekan. Mana bu yoqlari. Yaxshi ekan. Mashina yaxshi turibdi. Saloni super. Chiqol taqilgan. Rezinlari bor. Saloni ham yaxshi turibdi. Audio sistema aradnoyga ham o'xshaydi. Mana shunaqa audio sistema. Disk o'qiydi, bo'ldi. AUX. Ulasa bilar ekan, mejiga pult o'rnatilgan, 353 000 km yurgan probegi. Benzinda va metanda yuradi. Bugun joyi o'sha hamma biladigan Nexia. Qayerdik aka bu? Oltinsoyda. Savdo bo'ldimi uyda? Yo'q, savdo bo'lmadi. Savdo bo'lgan yo'q hali. Buni variant ham qilsa bo'ladimi yana? Variantga ham gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 94lik 409 5141 409 5141. Shu raqamga telefon qilasizlar, variantga ham gaplashsa bo'lar ekan. Hali savdosi bo'lgan yo'q. Inamarka Volkswagen avtomobili sotiladi. Xo'p, narxi 65 million so'm aytilyapti. 2002-yil ishlab chiqarilgan, metan o'rnatilgan 100 talik. Motor nechtalik ekan? Motor 208 motor, 6 poshinlik. Metan Euro 4 metan o'rnatilgan. Bir aylanib ko'ramiz mashinani. Voy, bir yopingda oldimda ko'rinishini ham qo'yaylik. Kondisioner gidrav hamma narsasi bor gidravlikalar. Mana shu ko'rinishda ancha chiroyli ekan, 50 mashina. Balonlari yangi turibdi. Continental balon. Chaka diskasi o'ziniki, radnoy. Bir aylanib ko'ramiz. Lekin Nexia ning narxiga Volkswagen zo'r mashina. Nexia dan ko'ra bo'lsa o'yliga ortiq desa, sal to'g'ri keladi. Turishlari ham normal ekan. Saloni super, mana o'ynab ko'tarib yurgich knopkalik. Sidenalari ham yaxshi turibdi, ezilib qolmagan. Ana shu sal qilish kerak. Bu monitorlari radnoymi? Yo'q, qo'yilgan. Qo'yilgan. Ishlaydimi? Ha,
Oldu geyim. Monitorlar var. Hop mana bu yerdan oynalar. Kut. Ya. Mana bu oldinikimi, orqanikimi bu? Qizlar istadigana bu. İşlaydi? İşlaydi. Hop avtomat korobka. Oldiga mana monitori bor. Yana nimalari bor aka buni? Funksiyalar. Knopka, rul qiziydi. Rul qiziydi. Metani bor. Sidenalar polni qiziydi. Spidometr, yani oldini ko'ramiz. Sidenalari qiziydi, ruli qiziydi. Polni avtomat mana ko'rishlaringiz mumkin. Sidenalari ham. Legrovka bo'ladi, ko'tarib surilib har xil bo'ladi. Endi oldini ko'ramiz, mana avtomat korobka, mana bar. 249 000 probegimi o'zini. Men qaytarib bo'lmayman. Qaytarib bo'lmaydi-a? O'zini halol probegi 249 000. Mashina holati zo'r turibdi. Nimalari qanday hadavoylar aka? Hadavoylar bo'lib ketdi. Ishi yo'q-a motorlariga ham. Hadavoyga ishi yo'q. Mashin qaraychi shuni oladi, haydayveradi. Qanaqa problema, muammo yo'q-a? Javob mashin. Qayerdagi aka? Termizdagi. Termizdagi. Buni savdosi ham bildimi? Yo'q. Uyda. Motor chiqdi. Lastikni Nexia chiqdi. Uyda. Uyda chiqdi. Savdo bo'lgan. Umuman bo'lgan yo'q. Variant bo'ladimi? Pulga kredit kerak. Yo, misol. Qanchasidan beri uzoq kutish? Faqat naqd o'tasiz. Kelishtirib berasizmi naqdsiz? 15 deyapman. Yo, endi bilayapman o'zi. Shunga odamga. Shunga odamga o'zi bilna, Nexia naqd aytyapsiz. Yaxshi turibdi mashinam. Telefon nomerini ayting aka. 99-lik. 424. 424. 1522. 15 22. 22 ya. Keyin buni kreskalari qanday? Kreska mana. Ha. Darvozaga qirilgan. Bo'ldimi boshqa joyi joyi? Tek ko'rib olasizlar. Mashina zo'r. Endi mashina ekan. Termizniki.